علم اولش تلاش حقیقی گپلاشیان دیو یعنی از یک کریلی بونه علم اولش من ده اولم بگند ساتش که من جان یک کتاب دارم اوکیم اما سات مخش بگن لیکن اصلا دارم تگی ده شما دی پای دیوت کن بیت کات تمیلوس بگن یعنی ما اوزن فرزند بکت روب آتن حقیقی کتاب اوکیم من ده آتن اون فرزندی یه خانه کتر بیاره شه چیش می نوشیم اما کل ما کتاب لیه آشیان کتابی نکیم و تما بیزور آتن اون کوریم یعنی مختل یعنی صفت لیلی لیکن اوزن فرزند بگنم چون ویدیو شون ارسانه قدر یم اکی یعنی ویدیو گردم او تا جده من ایدیال یقار رو چوک سازر گنم چون بابر ویدیو خمس تاپل مگم و اکی من ده تیز کار فکر بگم یعنی سلوی فکر بگم خانچه یعنی مخونم یمشون چون ویدیم ده یعنی شون اقی سیز گنم اکی یعنی تربیانه مو؟ یو تلاشه اوزن حالتن بلیش مخونم لیگه یعنی بالده تلاش امکانیتنه بارلیگنه بلیشه و بالگه تلو امکانیتنه بیرش مخونم لیگنه چونگنسیزه؟ یو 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 من اما اوزم فرزند من لیکن اتانه قنق معامل قلشی گریلی فرزندیه شن اوکویم من ده طبیعی که من ده اوزم حالتم ده فرزند حقیق دوشم گیرین یعنی اتانه که معامله سه کشن اوشن ارسانه اوکشن کرده گیده اصلا ده اونو اوکم استن تروب اونو اوکم استن تروب که اینچه علی برکی ره برشم اوکم اگر ارسانه حاضردن اوکو بگیم من یعنی به حالت علم مسیده اینه چندم من حاضر قنق فکر دست حاضر بونه شون نتیجه اصلا کردم دی باید کنم دی ویدم شون ارسان قدرش باش دارم یعنی کتاب ده جدیم زور ایدیال اتانه لیاز لیگم خانه قسمتی بولش کریلیگه یشون یوشی نسله. اونو ویدن کدردم. اونو اصلا تولق ویدو کورما یاندن که من ده شو سلبی فکر باید بود. ویدو گلی نسبت انسان بود. کتاب تاثیر ده. لیکن فرزنده یگانه تلاش امکاناتی یوغ بگن نرسه منشو اتانه ده اوزه. یعنی بو جایگه اونچالیک نمقمسیز برو راده. یعنی قیقورش هاکی افسوس چونکی بو توردن تور تختیرگه نارازیدیک ده. inson ya'ni o'z oilasini tanlolmaydi bunday imkoniyati yo'q insonda individ holatlari bor o'zgarmas bular statika va individual xususiyatlari bor bu dinamika individ xususiyatlari shuki uni ota-onasi kim bo'lishligi qaysi mintaqada tug'ilishligi qaysi oilada tug'ilishligi uni aka-ukalari kim bo'lishligi sochini bor yoki yo'qligi sochini rangi ko'zini rangi terisini rangi va hokazo statik belgilari bu individ holati men mana shu joyini aqidaviy kitoblarda ham topganman ya'ni sotsiologiya bilan aqidaviy kitoblarni to'qnashtiradigan joyi shu u yerda ham aytadi bu o'zgarmaydi deydi aqidada ham aytadi sen buni tanlolmaysan deydi ya'ni tanlov imkoniyat sanda mavjud emas deydi individual xususiyatlarga o'tgan paytda bo'lsa unda to'laqonli tanlash imkoniyati paydo bo'ladi ya'ni u aytaylik agar ota-ona yaxshi tarbiya bersa ya'ni tarbiya qanday ko'cha sovuq issiq kiyinmas ko'cha sovuq o'zing nima deb o'ylaysan issiq kiyingan yaxshimi sovuqmi mana shu narsa bolani qullikdan ozod qiladi yoki bola o'ziga o'yinchoq tanlayotgan paytda aytaylik ota yo'q buni olma mana zo'r qo'liga olib berdi bu qul tayyorlayapti bu bola emas aslida qanday to'g'ri edi buni qara bu yengilroq bu og'irroq bu futbolga qulay bu voleybolga qulay buni tapichka bilan tepa olasan yumshoq bu qattiq faqat krossovka bilan tepishing kerak sen qaysi birini tanlagan bo'larding keyin bola o'ylaydi mani uyimda krossovkam bormikin yo'qmikin deb ya'ni bolaga tanlash imkoniyati va fikrlash imkoniyati berilyapti bunda mana shu bolaga subyektlikni berish ya'ni demak insonda individ holati bor va insonda individual holat bor individual holati nima edi bu subyekt ya'ni inson subyekt sifatida subyekt nima edi ma'lum bir ijtimoiy munosabatlarni nuldan vujudga keltira oladigan va mana shu munosabatlarga o'z ta'sirini o'tkaza oladigan va mana shu munosabatlar yuzasidan qaror qabul qila oladigan va mana shu munosabatlarni to'xtata oladigan inson men buni ko'p gapirganman lekin gapiraveraman chunki jamiyatga biz to'liq subyektlikni qaytarmagunimizcha men buni ming marta takrorlashdan ham charchamayman